Assalomu alaykum Sherchesni jamoasiga. Men Samarqand viloyati Ishtixon tumanidan keldim. Spark mashina yutdim Sherchesni anosidan, lotereyasidan. Sherchesnini internetda shu onlayn orqali kuzatib yurardim. Ishini boshlash vaqtlarida kuzatib yurganman. Goh-gohida bitta-bitta bilet olardim, yutardim. Yaqinda bir 3 ta bilet olgandim. Spark mashinasi chiqdi. Mana men nomimga o'tkazib berishdi. Haqiqatdan ham Sherchesni lotereyasi haqqoniy, честный. Keyingi turlarimizga ham biletlarimiz bor. Undanda katta mashinalar yutish niyat qildik. Sherchesni obunachilariga omad tilayman. Sizlar ham mana shunday katta-katta mashina yutingizlar. Bundanda katta prizlarni, ikki xonali uylarni yutingizlar. Sherchesniga omad. Sherzod Chestni zo'r.